Assalomu alaykum, Maryam Ro'mol sharfi do'koni aziz xaridorlari. Kuzgi qishki mavsum uchun yangi modellarimiz chiqdi. Sizlarni ular bilan tanishtiraman. Mana bu yerda birinchi modelimiz, брендовый кнопка tayyor hijobimiz. Shunaqa удобный, shunaqa chiroyli turadi. Mana tigrimizni ochilgan varianti. Mana materiali ham, buni ko'ryapsizlar, g'ijim bo'lmaydi. Xuddi shu modelimizni мраморный расцветка si. Knopkali gafri mana. Yangi chiqqan gafri sharfimizni расцветка lari. Mana shu gafri sharfimizni o'ralgan varianti. Qishki mavsum uchun yangi bonilarimiz Swarovski toshlarda. Qishki mavsum uchun qalingina sharfimiz, mana sharfimizni mana расцветка lari bu yerda. Брендовый qarin sharflarimiz mana.